Joriy yilning 24-yanvar kuni Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi va Yangi Namangan tumani Ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar davomida Yangi Namangan tumani Guliston mahallasida yashovchi shaxs yashash xonadoni hovlisida 121 nafar fuqarolar ishtirokida tavakkalchilikka asoslangan xo'roz o'yinini tashkil etib kelayotganligi aniqlandi. Tezkor tadbirlar davomida pul tikib tavakkalchilikka asoslangan xo'roz urishtirish qimor o'yinlarini xonadon egasi tomonidan tashkil etib kelinganligi hamda ashyoviy dalil sifatida 12 dona xo'roz va tashkilotchidan har bir o'yin ishtirokchisidan olingan 12 million so'mdan ortiqroq pullar daliliy ashyo sifatida olinib, tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Mazkur holat yuzasidan qimorxona tashkil etgan shaxs protsessual tartibda qo'lga olinib, unga nisbatan Yangi Namangan tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.